Hozir muammo mana siz qiz aytyapsiz. Hozir xizib ba'zi joylarda shunaqa diru, lekin xizib cho'kib bo'ldi. Xizib hozir o'zini o'zi himoya qila oladigan darajaga yetib kelgani yo'q, yeta olgani yo'q. U boshqaga da'vat qilish u yoqda tursin. Hozir xiziblar gapirgan sari botib, botqoqqa botib ketyapti. Ular mamlakatlarda muammolarni joni dildan, o'sha yangi farzand kutganda kutib o'tiradi. Chunki muammo chiqsa, gapiradi. Chunki o'sha muammoni gapirmasa, ularga tushlikka ovqat bermaydi. Ularni boqayotgan xo'jayinlari. U tushlikka och qolmaslik uchun muammoni kutadi. Muammo bo'lsa gapiradi, shu orqali xizib degan gap bilan o'tiradi. O'tiradi. Kecha gapiryapti u Ukrainada. Aroq zavodlaridan tushgan pul byudjetga keladi, byudjetdan xalq pul oylik oladi, hamma xalqni luqmasi harom bulg'andi deyapti. O'zi Ukrainada o'tiribdi. Siyonizmning quchog'ida o'tiribdi. Siyonizmning quchog'ida, qo'ynida o'tiribdi. Musulmon mamlakatidagi bu vaziyatlarni shu bitta joy narsani eshitib oldi, ko'rib oldi, shu bilan hamma xalqni luqmasini haromga nisbat beryapti. Usuli bilmaydi, shariatni tushunmaydi. U bir qancha masalalar bor. U aytgandek yengil emas-ki. U aytgandek osongina aytib butun xalqni haromga nisbat beradigan masala emas-ki, to'g'rimi? Hozir salafiylarga urg'u bor. Salafi deyapmiz, salafiylik o'zi ha salafga ergashyapti-ku, yaxshi-ku degan nom bilan o'rtaga chiqarishdi. Salafga ergashmaydi ular. O'sha salafga ergashaman degan da'vo bilan ahli sunna val jamoani bugungi kundagi ahli sunna val jamoani ichidan ajrab chiqib, ya'ni muallif'lik huquqini qo'lga kiritish urinishi bu. Ahli sunna bizmiz deb qo'lga kiritib olib foyda ko'zlash. Asli ahli sunna val jamoa bugungi kundagi salafiylik da'vosini qilayotgan odamlar emas. O'shalarning harakati bor. Mana hozir o'shani doktorlik da'vosi bilan Imom Maturidiy, Imom Ash'ariy va o'kishining manhajidagi ahli sunna val jamoani ulamolariga tosh otib yurgan bola rasman yuzini ko'rsatib maydonga chiqib boshladi. Bularni taktikasi, uslubi o'ziga ergashgan emas, o'zining yashab turgan muhiti, sharoitidagi odamlarni ko'ngliga yoqadigan gapni gapirib berish orqali shakllangan. Ular har doim haqni gapirgan odamlar emas. Ular atrofidagi odamlar nimani yoqtirsa, o'shani bilib gapirib beradigan odamlar. Bitta misol, masalan deylik, kimdir siyosiy ma'noda mamlakatdan chiqib ketgan, kimdir tijoriy ma'noda muammoga uchragan, kimdir musofirda yuribdi endi, qiynalgan. Kimdir shunday chiqib ketgan. To'g'rimi? Qaysi mamlakatda muammo yo'q? Muammo yo'q, mamlakat yo'q. Hamma mamlakatda bor. O'sha muammoni deb chiqib ketgan odamga Maturidiylar adashgan deb bitta domla statusdagi odam gapiryapti. Maturidiylar adashgan desa, bu joyda psixologik qanday taktika bor? O'zbekistondagi Maturidiy. Bu odam Maturidiylarni adashgan deyapti. Meni O'zbekistondan siyosiy ma'noda problemam bor, chiqib ketganman. O'sha bu odam to'g'ri aytyapti deyapti-da. Taktikani ko'ryapsizmi? Bu odam Maturidiylikni ilmiy asosini, ilmiy xususiyatlarini tahqiq qilishlik xususiyatdan mutlaqo uzoq odam. Unga O'zbekistonda muammo bo'lgan, o'sha muammosini yechimi yo'q, qaytib kira olmayapti. Borgan joyiga unga to'g'risidagi odam O'zbekistonni yomonlayapti. Ya'ni mulla, ilmli, shayx, doktor nomi bilan yomonlayapti. Bunga yoqadimi? Yoqadi. Bunga yoqqan gapni gapirib bergani uchun u mulla o'tiribdi. Mana shu taktika.
Ana shuning uchun biz to'g'ri bo'ladimi, noto'g'ri bo'ladimi, muammo bo'ladimi, muammo bo'lmaydimi shariatni gapirishimiz kerak. Eng birinchi yechim senzuradan voz kechishimiz kerak. Ya'ni biz o'zimizni doiramizda. Men masalan doktorlik haqida, kasalni davolash haqida bizdan so'rasi doktorga bordingiz. Lekin dindan so'ragandan keyin siz imomsiz, siz imomsiz. Dindan gapirasiz. Kimdir kelib sizga nimaga bu gap gapiryapsan desa, chunki dinda shunaqa. Sen mana bu gapni gapir desa, men bu gap mening ishim emas bu. Bir paytlar shunaqa bo'ldi. Masjidda oldida kelgan bolalarni, yosh bolalarni ro'yxatini bering deyishdi imomga kirib. Hammalarda o'tgan. Shunda o'sha paytdagi imomlarimiz ham hodiran obro'sini saqlab turibdi. Bor bunaqa imomlarimiz ko'p aslida. Aytishdiki, u eshikni tagida bolalarni kirish kirmasligi mening ishim emas. Mening ishim mehrobda dinni gapirish. Sen agar shu ishni xohlasang, o'zing qil deyishdi. To'g'rimi? O'sha vaziyatlarda o'sha zararni yengilrog'ini ko'zlaganlar ham bir ma'noda, lekin to'g'ri gapni gapirib haqiqatni yetkazganlar ham bor O'zbekiston ichida yuribdi. Muammo bormi? Muammo bor. To'g'ri, muammoni xas qo'shlash, bizda muammo yo'q, hamma yo'q joyida osmonimiz musaffo demaymiz. Osmon musaffoligi musaffoda. Lekin muammolar bor. Ularni yechimi to'g'ri yo'nalish bilan, to'g'ri qarash bilan yechiladi.